Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammanglar. Assalomu alaykum. To'xtab turing, aytmay turing, aytmay turing. Ona. Nima shu? Qo'rqmaysizmi? Hozir hayronda bo'lib o'tmaginglar. Endi shunaqa kutilmaganda kelamiz. Ha, kutilmaganda shunaqa loyihamiz bor. Hayron qoldirmasak bo'lmaydi. Kunimiz bo'lsin. Bugun tug'ilgan? Ha? Yoshlarda tug'ilgan kuni ko'radi. Kunimiz bo'lsin. Bunaqa yoshlardan ko'pchilik teparoqqa chiqib olib, onammi, onangizmi bugun? Ha, opam mendan katta. Ha, endi onada. Ha, onam mendan. Ona, ona. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'radi. Aytganingiz kelsin. Uzoq yillar mana shu farzandlarni baxtiga, xolamlarni baxtiga, jigarlarni baxtiga sog' bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Hozirgi ijro qiladigan qo'shig'imiz farzandlar nomi. Ha. Ha, biz farzandlar har doim ham kelib sizni yaxshi ko'raman, ona sizni yaxshi ko'raman deyolmaydiganda qizlar ham, o'g'illar hamda, o'shaning uchun farzandlar nomidan deb qabul qilasiz. Qizlardan nechta? Bitta. O'sha bitta qizingiz nomi. Hech qachon onalar kasal emasin, ha? Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, xola yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ado bo'laman. Dunyo bir yon, siz bir yon, biz uchun bo'lgan giryon. Baxtlidirman yonimda, onam bo'lsangiz tanho. Onajonim, jononam, mehrlarga boy onam, biz uchun bu dunyoda sizdaqasi yo'q onam. Bolam kasalman demang, onam kasalman demang, xola yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman, ado bo'laman, ado bo'laman. Rahmat. Yashang, kam bo'lmang. Hech qachon kasal bo'lmang. Aytganingiz kelsin. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling, sog'inganman onam edim, siz onamga o'xshab keling. Opa meni yo'qlab keling, yarim ko'nglim to'qlab keling, sog'inganman ona mehrim, siz onamga o'xshab keling. Yurakkinam ketmay nurab, jigaringiz holin so'rab, shoir ro'molingiz o'rab, siz onamga o'xshab keling. Goh muzlayman toshli tanday, erkalatar edi qanday, bolamding bir adashganda, siz onamga o'xshab keling. Ilohim. Ha, opamga ham dardiga shifo bersin. Keyin kelishimizda, ha, shu Xudo xohlasa. kelganimizda darvozadan xolam kutib olsin. Aytganingiz kelsin, ilohim. O'sha kunlarga yetkazdirsin, kam bo'lmang, niyatingizga yeting. Ona, endi qarang, ozgina bo'lsa ham ko'zdan yosh chiqdimi? Demak, bizni qo'shiq sizlar yuraklaringga yetib bordi. Buni biz his qilamiz. Yakka yagonam mana, davlatim onam mana, jannatim onam mana, nurim chirog'im o'zi, dunyodagi. Yaxshirog'im qizim, mening mehribon onam, so'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam, mening mehribon onam, so'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam. Dadam bilan bizlarga, o'g'illarga, qizlarga ikki yonda bosh bo'lib kirib yuring yuzlarga. O'zingiz baxtim toji, davlatim taxtim toji, Makka yu Madinada bo'lamiz birga hoji. Mening mehribon onam, so'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam. Duo qilib tolmagan, og'risam uxlolmagan, umrini berib menga xizmatga haq olmagan, mening mehrisoy onam, badavlatim boy onam, 120 yoshda bo'ling erkaktoy onam, mening mehribon onam, so'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam, jonim Hadicha, mana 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 bak keling, bak keling. Mana mana. Jonim onam, jon onam. Yashang, yashang. O'zi o'chadi, qo'yavering. Ilohim, mana shu to'rt tepasiga katta katta qilib 100 qilib qo'yganda ham mana shu xolam ham yoningizda Ilohim, aytganingiz kelsin. Yugurib yugurib yursin ilohim. Ilohim, keyingi safar kelganimizda sizni o'tirgizib qo'yib, xolamni o'zi tushib o'ynab yuborsin, ha? Ilohim. Mana shu kunlarga yetkazilganiga shu kunlarda jamoatimizda jamlar, farzandlarim, nabiralar, kelin qizlarim, opa singillarim, jigar go'shalarim, Allohim meni niyatlariga yetsin, Allohim huzur halovatni farzandlaridan ko'rsin, amin. Sizlar ham boshlagan ishlaringga Allohim rivoj bersin, omadlaringni bersin, hamisha taglaringdan shamol o'tib, elni nazariga tushib, olqishlarni olib yuraveringlar. Hammamiz birdamlikda, hamjihatlikda, yaxshilik yo'lida ro'zi nasib eylasin Allohim. Mana shu o'zim ham qo'shqar bilan qo'sha qilsin. To'rtta bola yigiti bor, shularga bosh ursin. Ularni peshonasiga bersin, bolalarni huzur halovatini ko'rsin ilohim. Mana shu opamni ham dardiga Allohim shifo bersin. Ko'p qatorda umrini uzoq, rizqini butun qilsin. Mana meni bugun shu ahvolda bo'lsa ham yo'qlab ketdi. Niyatiga yetsin. Allohim o'zi mehribon, rahmdil, shifo berguvchi, dard berguvchi, dard bergan egam shifosi bilan bersin Allohim. Xudoyo Xudovanda har bandani yuzlarini yorug' qilsin, ishlarga rivoj bersin, omadlaringni bersin, topganlaring yaxshilik kunlarga, to'ylarga, ortgan hojilarga borishlarga ro'zi nasib aylasin. Bolalaringni orzu havasini ko'rib, elda nimasiga tushib yurishlarga ro'zi nasib aylasin. Umrlaring uzoq bo'lsin.